Barchangiz yalangalar, assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini men Kirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz Buxoro avtomobil bozoridan Nexia 1, Nexia 2 lar narxi bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba, kun sanasi 18-dekabr 2022-yil. Bizning musofir yurtdan yurib ko'rayotgan akalarimiz, oltin boshlar zamonimiz. Oila va yaqinlar bariga sog'-salomat kelsin. Hammalaringizga nasibingiz aylasin deb qolamiz. Videolarimizni qo'llab-quvvatlasa degan umiddaman. Podpisatsiya tugmasini gumbulataylik. Xudo xolasa yangi yilga 200 mingta podpischikka Xudo nasib qilsin, erishishimiz kerak. Bilamanki, video sizlarga manzur bo'ladi. Qani, videoga marhamat. Bek Buxoro kanalini Moskva va Moskva oblastida yashayotgan obunachilar diqqatiga, kim agar immigratsiyani to'lgan bo'lsa, Qozog'iston chegarasiga kirib chiqib qilish maqsadida bormoqchi bo'lsa, mana shuna komfort mashinalarni sizlarga taklif qilib qolamiz. Avtomashinamiz qulayligi zo'r, zaryadchiklar bilan jihozlangan. Qishni kuniga mana shuna komfort bilan mashina bilan borsangiz, umuman qiynalmaysiz. Narxlariga chegirma bo'l, kanal nomidan telefon qilgan mijoz uchun. Avtomashina zo'r. Akamiz Buxoroni farzandi. Sizlarga taklif Yangi sayohatlar bilan boshlamoqchimisiz? China Motors kompaniyasi buni sizga taqdim etadi. 28 noyabrdan 28 dekabrgacha bizdan elektromobillar, minibuslar va yuk avtomashinalarini xarid qiling. Turkiya va Misrga bo'lgan 3 yo'llanmadan birini egasiga aylaning. Batafsil ma'lumotlarni pastdagi nomerlardan olishingiz mumkin. China Motors xatolari. Aziz do'stlar, sizlarga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi bilan ko'rsatuvimizni boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 18-dekabr 2022-yil. Birinchi mana shu gibrid 2015 mi? Kondisioner bor, rullar gidravlik. Propan gazda. Kondisioner ishlaydimi? Bera kondisioner ishlaydi. Zagusha qo'yilganmi? Nima qilib qo'yilgan? Shu yoqilg'i propan va benzin. Diskalar Euro balon holatlari qanday Sanjar? Normalmi? Shumka bo'lgan, o'ynala kinopka. Chixol kiygizilmagan, ninolim tashalgan. Korobkasi mexanika. Bagaj kinopkasini bosaylik. Mana shu, mana oq rangdagi Nexia 2 avtomashinamiz. Xush, propan gaz, damkrat, balon kluch, zapaska tushgan. Orqalar ham endi zang ko'tarishni boshlagan. Qani? 25 yurgan necha kilometr? 166 000. Yurgan 166 000 ta. Kraskasi qanday? Passajir eshigi ham orqa eshik. Aha, puli necha pul aytibsan? 7000 so'raymiz, kelishtirib beramiz. 7000 dollar savdosi bor, kelishlar, ha? Ha, telefon nomeri. Telefon nomeri 94-lik. 94-lik. 3-0. 0138. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Nexia 1lardan ko'rishga davom etamiz. Oq rangdagi Nexia 1 avtomashinamiz. Sonstram bilan 3-chi pokolenya metan gaz avtomashinamizning motor holatlari ajoyib. Diskasi Euro diska, balonlari normalni. Oynalar 3-noy, chixol kiygizilgan, ninolim tashalmagan. Yurgani 422 000 km. Bagaj bor, bagaj ham qo'shib beriladi, aka? Ha. Bagaj ham qo'shib beramiz. Ha. Mana shu Nexia 2 avtomashinamiz. Metan gazi bor, zapaskalar bor. Yil nechi buni, aka? 96 aka. 96 kraskasi asvishtmi? Yo'q, har xiriga bu kraskasi. Har xiriga bor. Pulni nech pul deyapsiz buni? Buni 3700 yo'mamiz kelishtiramiz aka. 3700 dan arzon qilib beramiz. 422 000 da yurgan. 3700 dan tushib beramizmi? Ha. Telefon nomeringizni ayting. 99-lik. 99-lik. 256. 256. 69-65. 69-65. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Mokras asfaltdagi Nexia 2 dan ko'rishga davom etamiz. Mokras asfalt. 15 mi? 15. 2015-yilda ishlab chiqarilgan luks kondisioner yoqilg'isi benzinda 1.6 obyom dvigatellik motorda. Diska Euro diska, balon holatlari ham o'rtacha holatda. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, o'ynala knopka. Chixol kiygizilmagan, ninolim tashalmagan. Korobkasi mexanika, pozitsiyasi eng zo'ri. Nexia 1.6 luks kondisioner yoqilg'i benzin damkrat balon kluch zapaskasi tushgan ekan. Germetikalari bilan turibdi.
Xo'p, yili 2015 yurgan, ha? 80 ming tamam. Kraskasichi. Toza kraskasi. Kraskasi toza. Pulni necha pul aytibsizlar? 8200. 8200 kelishlarda nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 400. ...474-76-60. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Mana bu mashinalar 2005-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasidan ko'rishga davom etamiz. Bular gidravlika. Shu. Kanserlar bu sonstram bilyor. 3-chi pakalida metan gazi bor. 2005-yilda ishlab chiqarilgan. Balonli yangi diskasi Euro. Shuna izolyatsiya bo'lgan. Oynalar kinopkada chuqur kiygizilgan, ninolim tashalgan. Yurgan yo'li tablo qoraytirib qo'yilgan. Tablosi qoraytirib qo'yilgan. Mana shu metan gazlari. Tursin ha ochiq. Toyli 5 yurgan necha kilometr buni? 210 000. 210 mingta kraskalarchi. Kraskasi. Krel eshigida kraskasi bor. Puli necha pul deyapsizlar? 5.5. 5.5 aytilibdi, kelishlari. Ha, arzon bo'ladi bu nasib bo'lsa. Telefon nomerlaringizni aytinglar. 94 lik 125 0786. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Qaysi tumanning mashinasi? Qarakul tumanining mashinasi. Aziz obunachilar, sizlarga Oqrayndagi Nexia 3 avtomashinasini, Nexia 1 avtomashinasini ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Nexia 1 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Sonstram bular, ular gidravlika, 3-chi pokoleniya metan gaz. Motor holatlari o'rtacha. Diskasi Euro, balonlar charm qovun. Shuma izolyatsiya bo'lgan, oynalar knopkada chiqib kiygizilgan. Yurgani 171 ming tam aka. Mana shu Nexia 3. Damkrat balon ključ. Mana metan gazi. Yili 2007 yurgan 171 mingda kraskasi qanday to'g'ri? Ola krillosda kraskasi bor. Puli necha pul aytibsiz? 5.5 ming kami bor. Telefon nomeringizni ayting. 94 lik 125 72 72. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasiz. 2006-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. 2006-yilda ishlab chiqarilgan. Ular gidravlik kansoner bor. 3-chi pokoleniya metan gazlar bilan jihozlangan. Diska Euro, balon holatlari o'rtacha holatda. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada chuqur kiygizilmagan, ninolim tashalmagan. Yurgani 105.000 km. 105.000 km. Yana metan gaz. Mana shu Nexia 1. Xo'sh, to'g'ri, yili 2006 yurgani 105 mingda kraskasi qana? Bitta eshigida petnosi bor. Puli necha pul aytibsiz? Puli 6000. 6000, kelishamiz. Telefon nomeringizni ayting. 501-36-36. 90-lik 501-36-36. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasiz. 8-yil ishlab chiqarilgan Nexia 1dan ko'rsatib o'tamiz. Xor avtomobil bozordan Sonstram bilyor 3-chi pokoleniya metan gazlar bilan jihozlangan. Diskalar Euro, balonlari yangida. Yo, gap yo'q aka, o'yinlar 3-0. Chiqol kiygizilgan. Yurgani 581 ming km. Ha, qo'ying. Mana metani 100 talik. Mana shu, mana hozir egalaridan ma'lumotni olamiz. Yili 98.
Etanı bu, son sıram bilor. Aha. Pulu neç biliyorsun? Pulu 3000 dolar. Pulu 3000 kelişemiz ha? Yok, 3000. 3000 kelişemiz. Ha, bir 2-3 ümit verin. Ha, telefonunu verir zaten. 93'lik. 140. 81-55. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Aziz do'stlar, sizlarga Stanley Sweet'dagi Nexia 1 avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan 3-chi pokoleniya metan gaz, Sonstram Blur avtomashinamiz. Polni prostoy, aka. Polni prostoy. Diskasi Euro, balonlar yumshoq, muzgasin. Pasatib tashan, aka. Havos chiqmasin. Eshiklarni shunday izolatsiya bo'lmagan. Oynalar knopka, chiqol kiygizilgan, ninolim tashalgan. Yürgen yülü 380 bin tam aka. 380 bin. Bagaj ne hocam hani kapot değil mi ne hoştum. Zapravka ne hoştum. İyi ha koyun aka böyle metan bu da. Yo çilli. Şileyken. Buradan bir de plan kuruş. Yili 2005 yurgan 380 mingta kraska qanday? Kraska polni. Polni bo'lgan, ha? Puli nech bilyapsiz? 4600. 4600 kelishamiz nasib bo'lsa aka? Nasib bo'lsa. Telefon nomeringiz ayting. Telefon nomerim 99lik. 99lik. 118. 118. 95-55. 95-55 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz. 82 dan ko'rsatishga davom etamiz. Yil nechchi to'g'ri? 15. 2015 Nexia. Kansiyoner, bunlar gidravlika, 3-chi pokoleniya metan gaz, 1.6 motor. Avtomashinamizda. Diskasi Euro, balonlar yangi ekan. Avtomashina egalaridan. Luk ochilgan mana. Oynalar knopkada, chiqol kiygizilgan, ninolim tashalmagan. Lasetta rul qo'yilgan. Lasetta rul qo'yilgan. Mana shu oq rangdagi Nexia 2 avtomashinamiz. Metan gazi bor. Ama motion razbor qilasiz bu deda qart qo'rqilib. Ishlay yaxshi aka. 2015 to'g'ri yurgani nechta? Yurgani 80 mingda. Yurgani 80 mingda. Kraskasi qanday? Kraskasi toza. Toza, puli nechta to'laysiz? 8 mingda to'layman. 8 ming so'rayapsiz, kelishasizmi? Kelishamiz. Kelishlarda, telefon nomeringizni ayting. 93lik. 93lik. 657. 657. 40. 40. 67. 67 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasiz. 2013 yılı hep çıkarılgan kızıl rangdaki Nexia 2 avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. 2013 1.6 motor, rullar gidravlika, propan ekonomizerlar bilan turibdi. Avtomashina eksport nima diskasi Euro, balonlar yangi. Shuma izolyatsiya bo'lgan, oynalar knopkada, chiqol kiygizilgan, ninolim tashalmagan. Korobkasi mexanika. Tonirovka ruxsati bormi unga aka? Yo bozor ichigami? Ha, uylari geçiyor. Bu eksportlu variant iken aziz obunacılar. Şundan krat, balon plus, zapaskalar. Haması. Joy joyge. Daiwa embleması bulan burgalikta. Eksportlu variant moşini. Aka? Yili 2013 yurgan nechta kilometr? 82. 82 mingta kraskasichi? Kraskasi qonrad. Qonrad, ha? Pulini nech bilyapsizlar? Aka yaxshi, stolingiz yaxshi. Pulini o'g'ingiz ham 6.5 so'raymiz, birini aytib beraman. Ha, 6.5 dan birini tushib berasiz, nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 505. 505. 99.93. 99.93 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Birdan ko'rishga davom etamiz e'tiborlaringizga. Qora avtomobil bozoridan Sonstram Blur 2007 yilda ishlab chiqarilgan 3-chi pokoleniya metan gaz Sonstram Blur avtomashinamiz. Diskasi Euro, balonlar holati ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lgan. Shuma izolyatsiya bo'lgan oynalar ruchnoy. Chiqol kiygizilgan, ninolim tashalgan. Yurgani 475 000 km yurgan yo'li. 475 000. Bunu ushlang uka.
metan gazı. Yine 2000 geçiydi. 2000 geçti. Yürügen 380 bin tamı. 380 bin de. Kraska kanay. Oldun kapatta kraskası bu. Pulu ne çıplı yapsın? Bu ne 5 yarım. 5 yarım sağ olsun buradan kilişledi. Kilişledi. Ha, telefon numarı zaten. 99'lik. 505. 99 93. Şimdi yemek olup bir şey alakaya çıkarsın. Bana az önce sizlere Stalin Suite'deki Nexia 2'den gösterdiğimiz 2010 yılı ile çıkarılırken Nexia 2 2010 bir ultimatör 3. pakalina metan gaz fıta maşinamız diskas euro balonla çampiro şunka bölmegen oynalar uçun oy çikol ki gizilmegen neyin oğlum taşalgan karabka mekanika moşnela çıkıp geçiş boşladım ana uca oğlum matiz boru bizden olduğumuzga bagajlaşmaya koyak olamız. Matiz bor, sparkladan sonra bakılış gerek. Keyin satılgallara çıkalımız. Hoş, aga Nexia 2000 öğün yürgen, neç kilometre? 2 kuruk. 2 kuruk, kraskası? Kraskası, tomdan pasta bugün. Tomdan pasta asmıştı, ha? Pulu, neç pulay topsuz? Pulu, 4800'de mi bu? 4800, gelişle daha nasıl bu? Telefon numarı zaten. 98'lik. 007. 97-17. Kim yemek kul besi, alakaya çıkalımız. 2010 yılı ile çıkarılırken Ukrayna'daki Nexia'dan kürsü bitemiz 2010 hibrit motor 3. pakalina metan gaz avtomaşinamız diskası euro balonla yangi şumka bölmege bölgenegen oyna kinopkada çikolki gizilgen enorm taşalgen karopkamız mekanika bagaj ocak buna şu Nexia zapaslı düşkün orkala indi zangıtırgan metanları bulan bana şu aka yılı ön yürügen neç kilometre? 210 naştan kraska kanay? Polna kraska polna asvişt mi? Sarıdan kaytı sarıdan kaytı bok koyduken ha pulun neç pulayt olsun? 5000 diyoruz kan bu 5000 arz onkul veriladı nasibiz ha? Ha, telefon numarı zaten. 91'lik. 831. 0807. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Aziz do'stlar, sizlarga qora rangdagi Nexia, stalnoy svetdagi Nexia va shampanskimi? Shampanski qora. Shampanski stalnoy qora. Bu avtomashinalar vikupga beriladi, ha? Kapotini tushiring uni. Vikupga so'raganlar uchun Vikupkaga Nexia beriladi. 3 Nexia Vikupkaga beriladi mana. Vikup. Bu qaraning yili necha? 2010. 2 uchalasi ham 2010. Shu qaraga metan bor. Metalgacha? Hammasiga bor. Metan hammasi uchalasiga ham bor, ha? Shu. Puli nech puldan bo'ladi? 6200. Qara 6200. 5.5. 5700 shampanski, stalnoy 5.5. Neç pul bile hafta kırk geçecek benim aga Vikup'a verildi. Boşudan 2.5 bese böyle uçalası gelin. Boşudan uçalası gelin 2.5 dolardan bir sala. Hoş. Otları anıma generalini böyle diyor. Sotuş koku verilmeydi. Yo ayol. Sotuş veres mi? Rozuligin saklayız. Rozuligin saklayız. Ki neç yıllık bir oku? 1 yıldan 3 yıl geçer. Ha, telefon numaralar şu 91'lik mi? 98'lik. 150. 88-68. Kimge makul böyle digen bölse alakaya çıkarsınlar. Koralayındaki Nexia 2, Stalin Suite'deki Nexia 2 ve Şampanski Suite'deki Nexia 2 avtomaşina mı? Kraskalar kanay bulanı? Zangla olunca. Udar avariya pavariyaları bor mu? DTP yok. DTP yok.